Assalomu alaykum, azizlar, yaqinlar, kuzatuvchilar. Sizlarga mana, Xudo xohlasa, mehnat qilib, sizlar uchun izlanib, mana ikkita Cobalt oldik. 2013, ikkinchi paytsa, to'rtta yangi yumshoq baloni bor, hali 1000 kilometr yurmabdi. Xudo xohlasa, пробег lari 320 ming. Salon ko'rinishlar, qimmat чехол polilar, nihoyatda go'zal. Qaranglar, oz-moz bufer muferlarda oz-moz ishlari bor, akalar. Yurish turishi zo'r, minib turib maza qiladigan mashina. Mana mashina ideal holatda, Xudo xohlasa, chiroyli. Konditsionerlar ishlab turibdi, akalar. Mana shu yerdan, Xudo xohlasa, xohlagan joyga ketaverasizlar dam olgan, toqqami, boqqami. Puliga keladigan bo'lsa, 5100 dollarga berib yuboramiz. Aloqaga chiqaverasizlar.